kup samimi hikayeler. Bir ağır bir paytdan o'tgandan keyin, o'sha bir masalan qiyinchilikdan o'tgandan keyin, o'sha qiyinchilik davrini eslab tabassum bilan aytib berganda o'sha voqealarni aytib beruvchini tomosha qilib tursangiz juda samimiy bo'ladi. Chunki nega? U muammolarni yashab o'tganda. Endi u muammolarda og'riqlar yo'q. Ha, ruh bilan bog'liq muammolar bo'lsa unutilmasligi mumkin. Qalb bilan bog'liq bir jarohatlar bo'lsa unutilmasligi mumkin. Lekin qorin dardi, kiyim dardi, ochlik bilan bog'liq muammolarda, ya'ni faqirlik bilan bog'liq muammolar inson faqirlikdan chiqishi bilan unutadi. Keyin o'sha faqirligi davridagi hikoyalarni aytib berar ekan, ko'zlari yonib yashnab aytib beradi. Mana shunday bir hikoya bor. Kecha eshitib qoldim. Xullas bir odam aytib beryapti. Biz dedi Saodiddin ismli bir otaxon aytib beryapti. Biz yoshligimizda bu Turkiyaning Qiziltepa degan joyida katta bo'lganman. 9 ta farzand edik oilada. Juda ahvolimiz og'ir edi. Otam hech pul yetkaza olmasdi bizga. Umuman oilamiz yomon ahvolda yashardik. Baqqoldan 7-8 oylab pul to'lamasdan dars olardik qarzga. Qarzlarimiz ham ko'payib ketardi. Men o'zim o'sha paytlarda madrasada o'qirdim. Bir kuni Ramazon oyi edi. Madrasadan taroviq namozidan chiqib yoshlar suhbatlashib turgandek qarasam bir yoshi kattaroq otaxon u yoqdan bu yoqqa bezovta bo'lib yuribdi. Qandaydir bir muammosi borligi ko'rinib turdi. Men aytdim, Alloh uchun shu odamga bir yordam beray dedim. Bordim, otaxon assalomu alaykum. Bir muammomi bor. Begonamisiz, adashib qoldingizmi? Nima yordam kerak? Aytdim, menga telefon kerak. Telefon topmasam bo'lmaydi dedi. Men endi u yerda yaxshi bilganim uchun otaxon deb eskida telefon butkalari bo'lardi, endi bu endi ancha eski hikoya. Bir butkani oldiga olib bordim va o'sha jeton tashlandigan jetondan juda ko'p oldirdi menga. Ko'p jeton oldik va Germaniyaga telefon qildi. U odam asli Germaniyadan kelgan ekan, Almaniyadan va u yerdagi ko'p gaplashdi. Tushunganim shu bo'ldiki, bir gapi quloqimga chalindi. Qizim, biz uchadigan samolyot bugun uchmasgan. Meni kutmanglar, bizni mehmonxonaga joylashtirishyapti, xavotir olmagin. Qachon nima bo'lishi bilan, qachon ruxsat berilishi bilan uchamiz. Dedi, keyin biz o'tirdik. Men choyga taklif qildi. Bir joyga o'tirib choy ichdik. Ahvolimga qaradi, oyoq kiyimlarimga qaradi, umuman holimni ko'rdi, faqirligimni bildi. Men bilan xayrlashar ekan, cho'ntagiga qo'lini soldi va juda ko'p pul berdi menga. Masalan, deylik, endi o'sha paytda Turkiyada dedi, meni bir oylik masrafim, xarajatlarim 10 lira bo'ladigan bo'lsa, u odam menga 40 lira pul berdi. Qo'yarda qo'ymay berdi. Yo'q desam ham qo'ymadi. Menga Alloh bergan, men juda boy odamman. Sen buni olgin. Va mana bu meni manzilim deb yozib berdi qog'ozga. Istagan paytingda bir og'ir ahvolga tushsang menga albatta murojaat qilgin deb qo'limga qog'oz tutqizib ketdi. Men u bilan, u bergan pul bilan ancha yengillab qoldim. Oradan vaqt o'tdi. Ahvolimiz og'irlashgandan og'irlashdi. Qiyinchilik yana oshib boraverdi. Oiladagi ahvolimiz ham, o'qishni tashlash majburiyatida qolyapman, qarasam. Qarasam shunday davom etsa ishlashim kerak, pul topishim kerak, oilamga, otamga yordam qilishim kerak. O'qish tashlamasam bo'lmaydi. Shu qog'ozlarning ichidan o'sha Almaniyalik amakini manzili chiqib qoldi, otaxonda. Men unga yozdim, otaxon, men falonchiman. Ismim Saodiddin, eslagan bo'lsangiz kerak. Turkiyada ko'rishgandik. Yordam lozim bo'lsa yozgin deb aytuvdingiz. Men hozir shunaqa bir ahvoldamanki,
imkon bo'lsa yordam bersiz, bo'lmasa o'qishimni tashlash, ilm yo'lidagi nimamni, safarimni to'xtatishimga to'g'ri keladi. Ya'ni madrasadan ketishimga to'g'ri keladi. Deb yozdim dedi. Oradan ozgina payt o'tgandan keyin bankdan menga telefon qilishdi. Sizga Germaniyadan pul keldi. Xursand bo'lib bordim, bankdagilar u pulni menga berishdi. Bu pul bilan men butun talabalik davrim o'tdi dedi. Otamni 8 oylik baqqoldagi qarzlarini ham to'ladik. Singillarimga oyoq kiyimlar oldik, kiyimlar oldik. Hammasi xursand bo'ldi dedi. Endi o'qish tugayotgan payt ilm qildim, olim bo'ldim. Men endi shu boyagi tugatganlik haqidagi qog'oz diplomlarni rasmlarini olib u odamga yuboray da u odam ham ko'rib xursand bo'lsin degan ma'noda yozdim xat. Siz bergan yordamlar tufayli men mana shunday shunday darajalarga erishdim. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Men bu hayotda nima qilsam yarmi sizniki. Chunki siz bo'lmasangiz men bu o'qishlarni o'qimagan bo'lardim. Oilam og'ir ahvollardan chiqmagan bo'lardi. Alloh sizdan rozi bo'lsin deb yubordim xatni. Lekin hech javob kelmadi. Bu odamdan shu paytgacha javob kelmadi. Deyapti. Endi bu Saodatdin domla bu voqealarni aytib berayotganda shu yerda o'tirganlardan biri, men sizga u odam topib beraman, meni Olmoniyada tanishlarim ko'p dedi va surishtirishni boshlaydi. Ozgina vaqtda topadi u odamni va aytadiki, Saodatdin domla bu olamdan o'tgan ekan, 2-3 yil bo'lib qopti. Lekin bir qizi bor ekan. Bir qizi bor ekan. İstəsiz qızı bilan bir suhbat qıldıramız. Xo'p, bir davraga keldik, qızlariga men u yerdan turib. Endi bu bugungi kunda bo'lyapti bu. Telefonlar rivojlangan endi. Telefon qilib qiziga, u odam, men sizga Turkiyadan telefon qilyapman. Bir hikoya anglatish uchun telefon qilyapman. Men falonchiman. Ismim Saodatdin. Mashinaqa odamman. Sizni otangizning yordami bilan biz mana shu darajaga erishdik. Alloh rozi bo'lsin u kishidan. Oilamiz mamnun ahvolda edi. Bunday bo'ldi deb endi yig'lab tushuntiryapman dedi. U tomondan qizi yig'layapti dedi. Qizi yig'layapti. Men yig'layapman. U yerda o'tirgan davradagi boshqalar yig'layapti. Hamma yig'layapti dedi. Keyin qizidan so'radi. Siz nega yig'laysiz? Biz yig'laymiz, u odamdan bir rozi-rizochilik so'ramadik. Siz nega yig'laysiz deganda qiz aytayaptiki, men shuning uchun yig'layapmanki, otam hech boy odam emas edi. Otam juda faqir odam edi. Bir umr yotoqxonada yashab o'tib ketdik. Bir kulbada yashaymiz. Men bilmayman qayerdan topib bergan u pulni sizga. Lekin otam boy odam emas, siz aytasizki, otam har doim pulga ehtiyoji bor odam edi. Himmatni qarang deyman. Voy, birinchi suhbatni eslayapsizmi? Cho'ntakdan chiqarib 40 lira berganda "Oyman" deganda nima dedi? "Ey, menga Alloh berdi, men bir boy odamman, olgin." degan odam aslida bir faqir ekan. Endi biz o'zimizga qaraymiz. Bu hikoyadan bir foyda chiqarish uchun biz o'zimizga qaraymiz, hayotimizga qaraymiz. Biz kimmiz? Bizga Alloh berganmi? Biz ham beryapmizmi? Berishga imkoniyati bo'lmay turib berganlar oldida yuzimiz shud bo'lmaydimi? Nega berishga imkoniyati yo'qlar beradi, biz bermaymiz? Nega bizga kelgan hamma narsa bizniki deb o'ylaymiz? Bu endi savol, hamma o'ziga berish kerak bo'lgan savollar. Qizg'onmasligimiz kerak. Qizg'onchiqlik bilasizmi nima? Sizga Alloh taolo bir ulov berdi. Siz yo'lda ketyapsiz, yomg'ir yog'yapti. Yo'l chetida bir odam turibdi. O'sha odamni mindirib manzilga yetkazib qo'ymasligingiz qizg'onchiqligingiz sizda. Siz o'zingizdagi holatni,
sizdeki yengillikte undan kızgangan bolasiz. Tushunsin? Mana shu qizg'onchiqlik. Alloh ham qizg'onchiqlik deganda darrov pulga yo qo'limizda ishlaydigan narsalarga qarab nima qilmasligimiz kerak. Bizdagi yaxshi holatni boshqalarga ravo ko'rmaslik mana shu qizg'onchiqlik. Kengroq, ochiqroq bo'lishimiz kerak. Shunaqa. Alloh hammamizdan shunday qizg'onchiq bo'lmaganlardan, bizdagi holatni, yaxshiliklarni boshqalarda ham bo'lishini istaydiganlardan qilsin. Bizdagi yomon holatni ham boshqalarda bo'lishini istaydiganlardan qilmasin. Yaxshiliklarni. Bir odamdan so'ragan ekan. Ko'zi ko'r odamdan. Istaysanmi ko'zingni ochamiz? Yoki butun hammani ko'r bo'lishini istaysanmi deganda u odam aytgan ekan, hammani ko'r qilib qo'y degan ekan. İnsanlarda bor, insonda tabiatida bor. Boshqalarning yaxshiligiga o'zi ham erishishdan ko'ra o'zidagi og'riqlarga boshqalarni sherik qilishni ko'proq istaydi inson. Bu tabiatida bor. U ham bir buni totib ko'rsin, ta'mini qanaqaligini bilib ko'rsin, qanaqaligini. U ham meni ahvolimga bir tushib ko'rsin. U ham ko'zi ko'rmay yashab ko'rsin, u ham bir yura olmay yashab ko'rsin, u ham bir g'arib bo'lib yashab ko'rsin. Deb orzulaydi. Men ham ulardek bo'lib qolay. Men ham ulardek menga ham bersin Alloh. Unga berdi, menga ham bersin. Menga bir dard berdi, unga bermasin demaydi-da. Tamoman teskarisini qiladi. Janob Alloh hammamizni o'zi qalbimizdagi marazliklardan qutqarsin. Podshohlardan bittasi Xizr alayhisalomni ko'rishni orzu qilibdi. Vazirlardan birini chaqiribdi-da. Qanday qilib Xizr alayhisalomni ko'rsak bo'ladi? Desa vazir aytdi, podshohim men bu to'g'ri ko'p narsaga aqlimiz yetadi. Vazirmiz bekorga vazir emasmiz-ku. Lekin davlatni ozmos qing'ir qishiq ishlariga aralashib qolgan joylarimiz bo'ladi. Ishimiz shuni taqozo qiladi. Huquq boshqa masalalarda ozgina xatolarimiz bor. Shuning uchun Xizr alayhissalomday bir zotni biz chaqirish yo'llarini bilmaymiz. Ya'ni bu bilimdan biz ancha yiroqdamiz. Buni Shayxul Islomdan so'rash kerak. U kishi ilm odamlaridan bo'lgani uchun ular bilsa kerak deydi. Podshoh Shayxul Islomni chaqiribdi. Aytibdiki, Xizr alayhissalomni ko'rmoqchimiz. Qanday qilsak bo'ladi desa, Shayxul Islom aytibdiki, podshohim ilmimiz bor, alhamdulillah. Lekin bu biroz mantiq odamlarini, irfon ahlini biladigan ish. Biz bundan ancha yiroqdamiz. Podshoh aytibdi, nima qilamiz unda? Shayxul Islom aytibdi, bir e'lon beraylik. Kim Xizr alayhissalomni bilsa, saroyga olib kelsa, bir mukofot e'lon qilaylik. Yo bilganlar bordir, yo biladiganlarni bilganlar bordir, yo ko'rganlar bordir, va yo ko'rganni ko'rganlar bordir degan ma'noda e'lon berishadi. Endi bir faqir odam qiladigan ishi yo'q, hayotidan xafa bo'lib uyda yotsa, derazadan jarchilarni ovozi eshitilib qopti. Kim Xizr alayhissalomni podshohimiz saroyiga olib kelsa, buncha mukofot, bunday qilamiz, tilagan tilagini bajo keltiramiz deb jar solib yurgan ekan. Boyagi odam tashqari chiqibdi. Aytibdiki, men bilaman Xizr alayhissalomni. Men topib olib kelaman. Juda ham yaxshi. Sharting nima? Nima istaging bor? Nima orzuing bor? Bir istaging bor. Nima istaging bor? Shu 40 kun davomida saroyda podshoh nima yesa, bizni uyga ham shuni olib kelasiz. 40 kun. Jarchilar podshohga yetkazishibdi bu odamni istagini. Podshoh aytibdi, bosh ustiga.
Judayam yaxshi. Nima yesak ikromimiz bo'lsin. Yetkazing odamga ham. Xullas uyga har xil taomlar kelishdi boshlabdi. Boyagi faqirdi ayol so'rabdi. Xo'jam nima qilib qo'ydingiz? Tinchlikmi? Qayerdan kelyapti? Bo'y shunday qildim men. Hazrat alayhissalomni qayerda topasiz endi? Endi bilmayman endi xotin. 5 kunlik dunyoda bir 40 kun to'yib ovqat yeylik dedim men biz ham. Deb 40 kun taomlanishibdi. Shohona taomlar kelibdi. 40-chi kun eshik taqillabdi. Eshikdan chiqsa saroydagilar 40 kun bo'ldi. Boyagi odamning boshi bukilibdi, bo'yni bukilibdi. Bu masala men bilan podshoning o'rtasidagi masala. Menga hozir 2 daqiqa vaqt beringlar. Chiqaman, boramiz. Kirib tahorat olib, 2 rakat namoz o'qib, Allohga iltijo qildim. Ya Rabbi, bir xato qildim, bir yolg'on gapirdim. Bu xato uchun, bu yolg'on uchun o'zing meni af et, sen af etuvchilardan eng yaxshisan. Af etishni yaxshi ko'rasan. Meni bu mushkulimni o'zing oson qilgin. Hasbunalloh ni'mal vakil. Deb yo'lga chiqibdi saroydagilar. Buni saroyga olib borishdi, podshohning huzuriga tiz cho'ktirishdi. Podshoh aytib, qani Hizr alayhissalom. Odam aytibdi, podshohim, men bir faqir odamman. Hizr alayhissalomni yaxshi tanimayman, ko'rmaganman, bilmayman, lekin bir to'yib ovqat yegim keldi. Shuning uchun yolg'on gapirdim. To'g'ri, sizga nohaqlik qildim. Ammo siz podshohsiz, meni kechiring. Podshoh juda g'azablanib birinchi vazirdan so'rabdi. Buni nima qilamiz buni? Nima qilishimiz kerak buni desa, vazir aytibdi, podshohim, buni parchalash kerak. Keyin har bir parchasini shaharda har bir ko'chasiga ilib chiqish kerak ki odamlar podshohga yolg'on gapirish, podshohni aldash, undan behudaga foydalanishni istash qanday bo'lishini bilsinlar, debdi. O'sha payt odamlar orasidan, endi saroydagilar orasidan bir yosh bolacha chiqib, asli asliga, nasli nasliga hu debdi. Podshoh bir qarab tanimabdi. Ikkinchi vazirni oldiga boribdi. Sen nima deysan, buni jazosi nima bo'ladi, qanday jazolaymiz desa, buni podshohim maydalaymiz, yaxshilab ezamiz buni, keyin shaharni ko'chalariga osib chiqamiz. Odamlar ko'rsin podshohga qanday yolg'on gapirishdi, jazosi qanday bo'lishini. Desa odamlar orasidan boyagi bola yana chiqib, asli asliga, nasli nasliga hu debdi. Podshoh yana qarab qo'yibdi. Keyin uchinchisi vazirning oldiga boribdi. Sen nima deysan, qanday jazo qo'llaymiz desa, uchinchisi aytibdi, podshohim, bu vazirlar albatta to'g'ri aytyapti, men bularni fikriga qo'shilaman, lekin bir podshoh uchun bir faqirni jazolashdan ko'ra uni af etish podshoh uchun yarashadi. Af eting podshohim, sizdan nima ketdi? Desa boyagi bola yana chiqib, asli asliga, nasli nasliga hu debdi. Podshoh hayron qoldi. Bu bola kim? Bu bola kim? Bu birodi o'g'limi? Birodi bolasimi? Boyagi nimadan so'rabdi? Kambag'aldan. Seni bu kimingdir bo'ladimi? Bu qayerdan paydo bo'ldi? Hech kimga tegishli emas u bolani, hech kim tanimaydi, boyagi bola aytibdi. Podshohim, men o'sha siz aytgan Hizr alayhissalom bo'laman. Allohga duo qildi bu faqir. Alloh duosini qabul qildi. Va men bu yerdaman. Mendan murod nasihatdir. Men bu vazifamni bajaraman deb ketaman. Birinchi
vazir qassobni o'g'li edi. O'shaning uchun kesib parchalarga ayirib shaharni ko'chalarga ilishni taklif qildi. Ikkinchi vazir oshpazni o'g'li edi. O'shaning uchun kesib maydalab yaxshilab urib keyin ilishni tavsiya qildi. Maslahatim birinchisini bosh qassob qiling. İkincisini saroyda bosh oshpazi qiling. Uchinchi vazir haqiqiy vazirning o'g'li edi. Uni o'zingizga bosh vazir qiling. Deb maslahat berib sekin g'oyib bo'lgan ekan. Bu hikoya sodir bo'lganmi, bo'lmaganmi? Bilmaymiz endi buni. Lekin bundan bir hissa chiqarishimiz mumkin albatta. Bundan chiqariladigan hissa shuki, Xizr alayhissalomdan murod bir nasihatdir. Biz bu nasihatni hayotimizni har kunida, har bir voqeligida, har joyida istasak topishimiz mumkin, ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bir ibrat ko'zi bilan qarasak. Va yana aytadilarki, senga muomala qiladigan har bir odamga rost bo'lgin, halol bo'lgin, samimiy bo'lgin. Uni kimligini bilmaysan. Eng ozi bir imtihon bo'lishi mumkin. O'sha qarshimizdagi odam. Har bir odam bizga bir imtihon ekanligini bilsak, eng birinchi unga insonday muomala qilishni boshlaymiz. Har bir voqelik bizga bir imtihon ekanligini bilsak, unga boshqacha munosabatda bo'lamiz. Bizga ko'rsatilayotgan, biz ko'rayotgan, biz eshitayotgan narsalar har birida bir nasihat borligini bilsak, u yerdan foyda chiqarishga harakat qilamiz. Bu hikoyadan murod shu. Bismillahir rohmanir rohim. Assalomu alaykum. Siz yoshingizdagi bir yigitga har doim otasi aytar ekanda, do'st tanlashda diqqatli bo'lgin. Do'st tanlashda diqqatli bo'lgin. Kim bilandir bir ish qilmoqchi bo'lsang, diqqatli bo'lgin. Yaqinlashayotgan odamlaringga va yaqinlashtirayotgan odamlaringga diqqatli bo'lgin. Berayotgan odamlaringga va olayotgan odamlaringga diqqatli bo'lgin. Deb har doim ogohlikka chaqirar. Kunlardan bir kuni bola balog'at yoshiga yetib katta bo'lgandan keyin bir kuni yana otasi shunaqa deb qopdi: "Bolam, diqqatli bo'lgin, do'stga diqqatli bo'lgin." desa, "Ota, ha deb bunaqa deyorasmi endi? Ko'rmaysizmi, yoshim yosh bola emasman endi. Men ham hayotimda ozgina, ya'ni hayotimda chiziqlarni o'zim chizaman endi. Tinch qo'ying endi meni, men ham katta bo'lib qoldim. Hadde menga aql o'rgatasizmi?" deydigan bir o'tish davri bo'ladi-yu, o'shanaqa joyga kelgan ekan. "Unaqa emas" debdi otasiga. "Men do'stlarimni hammasiga ishonaman. Hammasi sinovlarimdan o'tgan. Men shuning uchun ular bilan do'st bo'lganman" debdi. Katta gapiribdi ya'ni. Otasi aytibdi: "Bolam, bo'lmasa bir imtihon qilaylik do'stlaringizni." Bo'laveradi. Nima imtihon qilsangiz ham men do'stlarim shu qadar menga yaqinki, imtihonlaringizdan o'tadi. "Shunaqami?" debdi otasi. "Bo'lmasa" debdi, "qo'yxonadan falon qora qo'chqorni olib chiqing." O'g'il qo'chqorni olib chiqibdi. Ota o'g'ilga aytibdi: "Endi buni so'ying, o'zingiz so'ying." O'g'il uni so'yibdi. "Endi maydalang buni." O'g'il maydalabdi. "Endi falon xaltaga soling." Xaltaga sotdi. "Endi bu xaltani yelkangizga ortasizda qorong'i kirishi bilan birinchi eng ishonganingiz do'stingizning uyiga borishdan boshlaysiz.
Endi qo'ydi soyarkan hamma ishni o'ziga qildiryapti-ku. Xaltalatar ekan bolani endi u yoq bu yoqiga qon tekkan, qo'llari qon bo'ldi, qo'lida pichog'i bor. Xuddi shu ahvolda do'stlaringizni eshigini taqillatasiz-da, "Do'stim, men bir jinoyat qilib qo'ydim" deysiz. Boshqa gap aytishingiz shart emas o'zi. Shunda ma'lum bo'laveradi o'zi. O'g'li otamni bilganida bir hikmat bordir deb qorong'i tushishi bilan boyagi so'yilgan qo'y solingan xaltani yelkaga tashlab eng ishongani do'stini eshigini taqillatibdi. Eshigini taqillatsa ichkaridan do'sti chiqib kelishi bilan bu ahvoling nima bu ahvol desa endi do'stim bir jinoyat qilib qo'ydim desa shu yuziga ila eshikni qarsillatib yopibdi. Eshik taqillatsa yo'qol ko'zimga ko'rinma deb haydabdi eshigini tagidan. U do'stiga boribdi, bu do'stiga boribdi. Bir xillari shu eshikni ochishi bilan uni eshitmasdan eshikni yuziga yopibdi-da bola abgor bo'libdi, tamom bo'libdi. Otasini oldiga endi tarvuzi qo'ltig'idan tushib kelib, "Ota" debdi otasi so'rabdi. "Ha, nima bo'ldi, o'g'lim?" "Bola do'stmas ekan menga." Bir xili xato eshitmadi. Ayrimlari hatto haqorat qildi. Ayrimlari so'kdi. Lekin birorta ichidan nima bo'ldi, qanday bo'ldi, kim bu, nima bu degan savol ham berib o'tirishmadi hatto. Sizning do'stlaringiz ham shunaqami? Desa otasi aytdi, "Bizning do'stlarimizni ham sinab ko'ramiz endi." Siz shu ahvolda falon do'stimni borib eshigini taqillating. O'g'li endi do'stdan yalchimadi-ku. Kayfiyati yo'q-ku. Borib otasini o'sha kayfiyatda otasini bir do'stini eshigini taqillatib eshikni shuni ochishi bilan otasining do'sti bu yigitni ahvolini ko'rib, kir-kir ichkariga kir-kir. "Mamnaqa bu bir jinoyat sodir qo'y, jim bo'l. Jim bo'l gapirma." deb bog'dagi gulzorni o'rtasidan bir chuqur qazib, boyagi balani yelkasidagi xaltani u yerga ko'mib, qo'ldan pichoqlarni olib, uni ham ko'mib, o'zini bir nima qilib, yuvinishiga sharoit qilib berib, "O'g'lim, ertalabgacha bu yerda qoling endi. Bir boshingizga bir muammo kelmasin. Ertalab turib ketasiz." O'g'li aytganini qildi, ertasi kuni tongda turib uyiga qaytibdi. Otasiga bo'lgan voqeani aytib beribdi. Eshikni taqillatishim bilan ichkariga oldi. Gapirtirib ham o'tirmadi. Shu gulzorning o'rtasidan chuqur qazib yelkamdagi xaltani o'sha yerga olib borib ko'mdi. Haqiqiy do'st shunaqa bo'ladi, ota. Sizning do'stlaringiz haqiqiy do'stlar ekan, desa otasi aytgan ekan. "Shoshmang o'g'lim. Endi siz bugun juma. Shu masjidda odamlarni oldida biroz o'sha do'stimizni borib bir haqorat qiling." "Nega ota? Borib bir haqorat qiling. Kim bilamiz ahvol. Do'stmi, do'st emas?" O'g'il otani aytganini qildi. Masjidga borib, odamlarning o'rtasida boyagi otasini do'stiga o'dag'aylashni boshlabdi-da endi. Har xil gaplar aytib boshqa qilib. Keyin boyagi odam o'g'ilga aytib, "Borib otangizga aytib qo'ying. Bu 1-2 bunaqa haqoratlarga, 1-2 mushlarga gulzorning o'rtasidagi chuqurdi osha deganlardan emasman. Borib yaxshilab aytib qo'ying otangizga" degan ekan. Ya'ni haqiqiy do'st ekan-da. Shuning uchun biz ham qissadan hissa boyagi aytishadi-ku.
Dostlar omad kelganda emas, ketganda sinaladi. Hammasi joyida bo'lib tursa, ishlaringiz zo'r bo'lib tursa, hamma do'stday ko'rinishi mumkin. Do'st bo'lmaganlar ham o'zini do'stday tutishi mumkin. Lekin tegirmonni charxpalagi teskari aylanib qolganda, sizga kelgan omadlar ketganda, boshingizga bir balo kelganda, bir tashvish kelganda, bir sinov kelganda, keyin boyagi g'alvirda bittasi qoladi, yo'qolmaydi. Hammasi to'kilib ketadi. Ranjimaslik kerak. Shunday bo'lgan bo'lsa, shunday bo'lsa, kelajakda ranjimaslik kerak. Alhamdulillah deyish kerak. Alloh shunday yaxshi va yomonni ajratib olish uchun bizni hayotimizda ana shunday bir sinovlarni yuborgan uchun shukr qilishimiz kerak. Va undan ham teparoqqa chiqadigan bo'lsak, alonch menga do'stmi? U menga qanday do'st? Bu menga qanday do'st degan savollarni o'rniga men o'zim unga qanday do'stman? Men unga do'stmanmi? Uni boshiga bir tashvish kelsa men nima qilaman? Ya'ni bizga o'zini do'stday tutayotganlarni imtihon qilish o'rniga biz o'zimizni do'stday tutayotganlarimizga nisbatan qanaqa do'stligimizni imtihon qilsak, diqqatga olsak foydali bo'ladi deb o'ylayman. Bir nechta xatlar o'qiganman, hayratlantirgan. Ulardan bittasi Charlie Chaplinning qizi Geraldineaga yozgan xat. Muhtasham xat. Har bir ota bolasiga aytish kerak bo'lgan ko'p narsalar bor va oddiy, hayratlanarli bir tilda yozilgan. Ikkinchi xat Gabriel Garcia Marquezni insoniyatga vasiyatnomasi bor. Va kecha qo'limga yana bir xat tushib qoldi. Bu 95 yoshli ayolni insonlarga bir nimasi da'vati. Aytmoqchi bo'lgan gaplar. Hozir o'shani tarjima qildik, shuni o'qib beraman. Tamom qildi olaylik. Reklama ketdi. Xo'p, bismillah. 96 yoshdagi ayolning hayot haqidagi xulosalar. Hayot ko'zingizga har doim ham adolatli ko'rinmasligi mumkin, ammo baribir u go'zal. Hayot shunchalik qisqadirki, uni boshqalardan nafratlanib o'tkazmang. Mo'jizalar yo'q deb o'ylamang, atrofingizga qarang. Atrofingizni mo'jizalar o'rab turibdi. Boshqalar bilan bahsga kirishib, tortishib g'olib bo'lishingiz shart emas. Harakatni boshlang va nima qilish kerak bo'lsa, hoziroq bajarishga kirishing. Ilk maoshingizdan va yoki ishlab topgan pulingizdan o'zingizga nafaqa jamg'arib boring. O'tmishingiz bilan yarashib olingki, kelajagingizni zaharlamasin. Bolalaringiz ko'z yoshlaringizni ko'rib qolishi muammo emas. Hayotingizni boshqalarning hayoti bilan taqqoslamang. Muvaffaqiyat yo'lida ular ham qanday shartlardan o'tib kelganini bila olmaysiz. Boshqalarni bilib qolishini istamaydigan har qanday munosabatdan va yoki ishdan uzoq turing. Hayotda nimani astoydil istasangiz, yo'q, mumkin emas degan javobni lug'atingizdan o'chirib tashlang va albatta oxirgacha harakat qiling. Hamisha xuddi bolalardek faqat o'zingiz uchun yashay olasiz. Bunga hech kim qarshilik qila olmaydi. Chiroyli kiyimlaringizni kiying.
çiraylı narsalaringizni ishlating. Çiraylı izharlaringizni qiling. Buning uchun alohida kunlarni kutmang. Juda og'ir musibatlar kelganida o'zingizga shu savolni bering. 5 yildan so'ng bu voqeaning hech bir ahamiyati qolmaydi. Hammani va har qanday vaziyatni kechirib yuboring. Ahamiyat bermang. Boshqalarning siz haqingizda nima deb o'ylashidan sizga nima? Aytadilarki, vaqt hamma narsaning dorisi. Vaqtga qo'yib bering. Vaziyat qanchalik yaxshi va yoki yomon bo'lmasin, baribir shundayligicha qolib ketmaydi-ku. Hamisha hamma narsa o'zgaradi. Buni unutmang. Kasal bo'lganingizda ishingiz sizdan hol-ahvol so'ramaydi. Yaqinlaringiz, do'stlaringiz siz bilan birga bo'ladi. Ularga vaqt ajrating. Mo'jizalarga ishoning, unutmang. Sizni o'ldirmagan hamma narsa sizni yanada kuchli qiladi. Hamisha shunday bo'lgan. Eng yaxshi narsalar hali ko'rmagan narsalaringiz, hali ko'rmagan kunlaringiz. Umidingizni yo'qotmang. Nima qilishingizni bilmaganingizda chuqur nafas oling. Yengil tortasiz. Hayot sizga bir sovg'a. Buni unutmang. Va shoir aytganidek, inson hayotida baliqlar kabi suzishi kerak. Bir qoyadan sakrab zumrad dengizga. Uzoq shaharlarga bosh olib keting. Notanish insonlar bilan suhbatlashish. Dunyodagi barcha kitoblarni o'qimoqlik, jamiki insonlarni tanimoqlik orzusi kabi. Bir piyola suv ichib, chanqog'ingiz bosilganida his qilgan rohatingizni hech narsaga almashmang. Bu dunyoda qanchalik shodlik bo'lsa, barchasini yashab o'tish umidi bilan havaslaning. Hayotingizni nomusingiz bilan boricha yashang. Boricha, borligingizcha. Chunki baxt ham, baxtsizlik ham birdek insonni ulg'aytiradi. Hayotning ulkan harakatdagi qoniga aylana oling. Xuddi inson tanasidagi tinimsiz harakatdagi qonga o'xshab, o'zingizni yangilab, tozalab turing. Men shuncha yashab kelgan xulosam shuki, yashadingmi? Buyuk yashashing kerak. Tog'ga, daryoga, bulutlarga daxldor kabi. Chunki umr deganimiz hayotimiz bizga armog'ondir, tortiqdir. Rahmat yigitlar. Bitta sir aytaymi? Kim nima haqida ko'p gapirayotgan bo'lsa, o'sha narsa u odamda yo'qdir. Tushuntiraldimmi? Ya'ni tilidan qalbiga tushmagan. Kim do'stlikdan bong urayotgan bo'lsa, u do'stmasdir. Kim muhabbatdan bong urayotgan bo'lsa, qalbida zarracha muhabbat yo'qdir. Chunki hislar qalbga tushganda amallarga ko'chadi. Tildaligida amallarga ko'chmasligi mumkin. Bunga misol olarak bir hikoyani aytib beraman. Ko'pchilik biladi, siz ham balki bilasiz, bilmayman. Kunlardan bir kuni insonlardagi mehr, muhabbat, oqibat, sevgini sinab ko'rish uchun, test qilish uchun bugungi nima bilan aytganda hammalarini bir guruh odamlarni bir dasturxon boshiga taklif qilishibdi va dastalari uzun-uzun qoshiqlar qo'yishibdi dasturxonga. Ya'ni darvish qoshiqlari deyiladi. O'sha dastasi uzun qoshiqlarni qo'yishibdi. Kosalarda sho'rvalarni keltirishibdi va aytishibdiki, qoshiq bilan
tamamlanırken siz dastasını fakat uçudan uçlayırsınız. Ortasından ya bir yağdan uçlaşmak olmaz. Bunlar hem razı buluştu. Kaşıkın dastasını uçudan uçlayıp şorvanı alırmış. Dastası uzunluğundan ağzı yap gel almazmış. Bir yağı döküptü, bir yağı döküptü. Kullası hamansı aç dastırhandan turuşken mecbur buldu. İkinci bir grup adamlar da gelişti. Onlar gene kendi şu şartına yetişti. Kaşıklar da fakat dastasının uçudan uçlaş mümkün. Adamlar oturuptu. Karasa dastası cüde uzun. Uzun ağzı yap gelir mi yaptı? Kaşığını alıp dostunu ağzı yapardı. Dostu bunu yap gitti. Şimdi yakalı onlar birbirini avukatlandırıştı. Bu kıssadan ne kıssa alalımız? Birincisi nega bular qilam? Bular og'izda muhabbatdan, sadoqatdan, vafodan, oqibatdan bilmam yana nimalardan bong urishardi-yu, u faqat tilda edi, qalbga tushmagandi. O'shaning uchun oddiy bir yechim topilish kerak bo'lgan joyda hammasi ochib ketdi. Ikkinchilarining rostdan ham bir-biriga muhabbati bor edi. Rostdan ham bir-biriga sadoqati, ishonchi bor edi. Suyançı vardı, yani suyanı aladigendi. Ve birbirlerinin karnını tuyguzup turup geçti. Bu yerden organizmimiz gereği bugün narsalar şu. Birincisi, bu dünyanın dasturxanı da. Eğer siz fakat özizde öyle degen bu siz aç kalas. Özizde toyduruşta öyle siz aç kalışız. Eğer siz dostizi tuyguzuş haqida bosh qotirsiz. Uni muammolariga yechim topish haqida o'ylashni boshlashingiz bilan sizning muammolaringiz hal bo'ladi. Nega? Chunki dostingiz ham sizning muammolaringizni hal qilish haqida bosh qotirishni boshlaydi. Agar siz o'zingizning muammolaringizni o'zingiz yecha olganingizda shu paytgacha yechadingiz-da, to'g'rimi? Yecha olmaganingiz uchun u dostning fikriga, qarashiga ehtiyojingiz bor. Oddiy qilib aytganda va eng asosiysi bu dunyo bozorida har doim oladiganlar emas, beradiganlar g'olib bo'ladi. Faqat olishga o'rganganlar har doim mag'lub bo'ladi. Oxir-oqibatda shu beradiganlar g'olib bo'ladi. Mana shunaqa. Sirni bilib oldingiz. Kim nimadan ko'p gapirayotgan bo'lsa, shunda o'sha narsa yo'qdir. O ya malum bir müddet özünü bile de yine tutadı, bir gün isten çıkardı. Özü gözü kayıtken de yine valide raştı başlaydı. Kayıtadı. Assalamu alaikum. Biz her daim hayatta yaşarken biz, bu hayatta kıyınçiliklerden asanrak otuş için bir tecrübeler gereği buladı, yardımlar gereği buladı. Mesela bu tecrübelerde akalarımızdan alışımız mümkün. Dostlarımızdan, atalarımızdan ve başkalardan. Yani şimdi tecrübe buluşu mümkün bugün bir sohbetini takdim etmekçimiz bugün. Bir gün Şakik Balhi şagirdi Hatem Al-Asam'dan huzurumge kelgeninden beri, yani meni alında talim alıyorken müddetinden, vaktinden başlayıp mende nima o'rgandin? Biror narsa o'rgana oldingmi menden? Deb sorabdi endi. Hatem Al-Asam şunday cevap verdi. Men sizni oldingizda tarbiya olishni boshlaganimdan beri o'rgangan narsam 6tadir. Qarang, 6ta. Men hozir buni aytib berarkan, siz ham bu 6ta narsaga diqqat qilishingizni xohlaymanda. Birinchisi deyapti, shuki inson yasharkan rizqi borasida shubha qiladi. Shuning uchun baxtsiz bo'ladi. Shuning uchun istirob chekadi. Hamma insonlar o'zidagi narsalarga baxillik qiladi, shubha qilgani uchun, ochko'zlik qiladi. Nega? Shubha qilgani uchun. Och qolaman deb qo'rqqani uchun. Men esa dedi, Allohga tavakkal qildim. Chunki Alloh taolo yerda o'rmalovchi biror narsa yo'qki, rizqi Alloh taoloning zimmasida bo'lmasa degan. Endi bundan kelib chiqib aytamanki, men ham bir o'rmalovchiman. To'g'rimi? Biz ham hammamiz. Shuning uchun Alloh taolo kafil bo'lgan narsaga
narsa bilan qalbimni band qilmadim. Ya'ni shubhaga bormadim, bemalol bo'ldim, erkin bo'ldim. Shaqiq Balxiy barakalloh dedi. Endi ikkinchisini aytaman dedi. Ikkinchisi shuki, har bir insonning sirdosh, dardkash, hamroz bir do'sti bo'lar ekan. Rozlarini, dardlarini, sirlarini aytadiganda. Lekin u do'stlar baribir bu sirlarni nima qila olmaydi, berkita olmaydi. Insonda. Shuning uchun men o'zimga hisob-kitob paytida Alloh azza va jallaning huzurida yordam bo'ladigan, sirotdan o'tishimda sherik bo'ladigan narsani, ya'ni yaxshi amallarni, solih amallarni o'zimga nima qildim deydi. Do'st tutdim deydi. Shaqiq Balxiy yana barakalloh deydi. Endi uchinchisiga keldi. Uchinchisi shuki, har bir odamning, sizning, mening, ya'ni har bir odamning bir dushmani bo'ladi. Lekin meni g'ibat qilgan, men dushman deganda bizni g'ibat qiladigan, bizga zulm qiladigan, bizni yomon ko'radigan, bizni yomonlaydigan, yo'llarimizga tikonlar qo'yadigan, toshlar qo'yadigan, ariqlar qazib qo'yadigan, suvlarimizni to'sib qo'yadigan, yana o'shalarni biz o'zimizga dushman deb bilamizda. Ular aslida bu bilan bizga dushman bo'la olmaydi, do'stlik qiladi. Nega? Bu amallari bilan ular erta hisob-kitobda bizni gunohlarimizni o'ziga yuklab oladi. Qarang, ular bizni gunohlarimizni o'ziga yuklab olyapti. Ular qanday bizga dushman bo'lsa, ular bizga do'stimizdan ham yaqinroq. Bizda asosiy dushmanimiz bizni ma'siyatga undaydiganlar ekanini bildim deydi. Ya'ni bu dushman ichimizdagi nafsimiz va shaytondir. Men shunday ekanligiga amin bo'ldim. Ya'ni nafsimdan, nafs nima? Bizga eng yaqin bo'lgan narsa, undan da dushmanroq shu narsa yo'q ekan. Shuning uchun men ularni o'zimga dushman tutdim. Ulardan o'zimni ihotalashga, himoyalashga harakat qildim. Ularga qarshi kurashdim. O'zimga yaqinlashtirmaslikka, yaqinlarimga yaqinlashtirmaslikka harakat qildim dedi. Shaqiq Balxiy yana barakalloh dedi. Va to'rtinchisi deb nimasida javobida davom etadi shuki, har bir tirik jonning xaridori bo'lar ekan. Ya'ni tirik jon deganda inson nazar har bir tirik narsani xaridori bo'lar ekan. Va mening xaridorim farishta Azroil alayhissalom ekanligini bildim. Meni jonimni xaridori u ekanligini bildim. Boshqa xaridorlar u olaman deb tursa meni qaytara olmasligini bildim. Shuning uchun u kelganda uni hech qanday to'siqsiz, qo'rquvsiz, xavotirlarsiz kutib olishga o'zimni o'zim tayyorladim. Balxiy yana barakalloh dedi. Beshinchisi shuki, ba'zi odamlar bir-birini yaxshi ko'radi. Mehrini, muhabbatini izhor qiladi. Ba'zilari bir-birini yomon ko'radi. Nafratini izhor qiladi. Men bu haqida o'ylab, yomon ko'rishning sababi hasad ekanligini tushunib yetdim. Shahvatlardan iborat bo'ladigan aloqalarni hamma-hammasidan nima qildim? Voz kechdim. Odamlarga mehr bilan, muhabbat bilan munosabat qildim. Ularga o'zimga ravo ko'rgan narsalarnigina ravo ko'rdim, ilindim. O'zimga yoqmagan, o'zimda bo'lishini istamagan narsalarimni ularda ham bo'lishini istamadim va shunga harakat qildim va shunga harakat qilaman. Balxiy yana barakalloh dedi. Oltinchisi shuki, davom etyapti. Har bir odam bir kuni makonini tark etishini, har bir odamning boradigan joyi
qabr ekanini bildim, ruhan iç-içimdan his qildim. İmkonim boricha ortida jannat yoki dozaq turadigan o'sha yangi maskanni, ya'ni qabrni o'zimni sevintiradigan o'sha qabrga borarkan o'zimni sevintiradigan amallar tayyorlashga harakat qildim. Ya'ni qabrga borarkan undan uyog'i yo jannat yo dozaq. O'sha tomon, ya'ni u dunyoda men o'zimni sevintiradigan amallarni qildim deganda Shahih Balxiy aytganlarki, aytgan ekanlarki, mana shu aytganlaring senga agar ularga amal qiladigan bo'lsang, o'lguningcha yetarli bo'ladi. Va sen nafas olar ekansan, bularga amal qilishda dedi, davom etdi. Bu bugungi suhbatimizdan bir hissa chiqarishga harakat qilmaymiz. Çünkü bu aytganlarimizni o'zi bir hissa, doğru. Fakat bularni nima qilamiz? Hayotimizga tatbiq qilamiz. Nima uchun tatbiq qilamiz? G'olib bo'lish uchun tatbiq qilamiz. Qaysi g'oliblik uchun? Bu dunyodagi g'oliblik uchun. Bu dunyodagi g'oliblik qanday bo'ladi? Jannatni qo'lga kiritish bo'ladi. Jangda g'alaba qozonishni mukofoti, ya'ni dunyodagi jangda g'alaba qozonishdi, u dunyodagi mukofoti jannat bo'ladi. Yutqizib qo'ysak, jazosi dozaq bo'ladi. Va har birimiz bu jangda g'oliblardan bo'lishni chin dildan orzulaymiz, orzu qilamiz. Va Alloh taolo bizni bu orzularimizga yetkazsin. Assalomu alaykum. Kim aytgani esimda yo'q. Hayot hissiyotga berilganlar uchun tragediyadir, tafakkur sohiblari uchun esa komediyadir dedi. Labruyere fikri. Menimcha adashmayotgan bo'lsam, Albert Einstein juda ko'plab insonlar tarafidan bir daho, favqulodda bir aql egasi sifatida tan olingan. Mana shu paytgacha yashagan bilim insonlari ichida eng mashhurlaridan biridir. Fizikani yaxshi bilgan, falsafani yaxshi bilgan, yozishni bilgan, yani bilimga ko'plab kashfiyotlar kiritgan. Endi mana shu bugun Einsteinning muvaffaqiyat sirlariga qiziqqanlar uchun bir suhbat qilmoqchimiz. Uning hayotga doir 10 ta tajribasi haqida bugun gaplashamiz. Birinchisi aytadiki, qiziqishlaringizning ortidan boring deydi. Ya'ni nimaga qiziqsangiz, uni orqasidan tushing. Meni alohida bir iqtidorim yo'q. Shunchaki qiziquvchanman. Qiziqqan narsamni nima qilmayman. Orqasidan ketishdan hech ham charchamayman dedi. Qiziqishlaringizga nima sabab bo'lmoqda? Masalan, eng ko'p nimalarga qiziqmoqdasiz? Men nima uchundir ba'zi insonlarning omadli va ba'zi insonlarning omadsiz ekanliklari haqida o'ylayman. Mana shu sababdan ham yillar mobaynida muvaffaqiyat sirlari ustida bosh qotirdim. Kelgan xulosam nima bo'ldi? Kelgan xulosam juda ham oddiy bir xulosaga keldim. Sizni eng ko'p jazb etgan, qiziqtirgan narsa bilan shug'ullansangiz, albatta va albatta omadga erishasiz. Ozgina qiziqtirgan emas, jazb etgan. Jazb so'zini o'zining kuchi bor. Jazb etish. İkincisi, azmni pulga sotib olib bo'lmaydi. Qarorni, to'xtamni pulga sotib olib bo'lmaydi. Juda ham aqlli ekanligimdan emas dedi. Shunchaki muammolarga duch kelishdan qo'rqmaganim uchun ham oldimga qo'ygan maqsadlarimga erishdim dedi. Qo'rqmagani uchun.
aqlli bo'lgani uchun emas, kuchli bo'lgani uchun emas. Va aytadiki, maqsadingizga erishmaguncha to'xtamaydigan darajada, qo'ymaydigan, tinmaydigan darajada sabrlimisiz deydi, sizda bu sabr bormi deydi. Masalan deydi, bir pochta markasi ya'ni manziliga yetgunicha konvertga yopishtirilishidan asosiy maqsadni bilasizmi deydi. Uni u yerda turishi u xatni qanchalik qiymatli ekanligini ifoda etadi, pochta markasini u yerda turishi. Siz ham deydi, pochta markasi kabi deydi, boshlagan ishingizga yopishib olingki, to manzilingizga yetib borguncha nima qilmang deydi, undan ayrilmang deydi. Endi uchinchisi shuki, biz asosan o'tmishni og'riqlari bilan, afsuslari bilan, kelajakni xavotirlari bilan yashaymiz. Ko'pchilik shunday. Einstein aytadiki, buguningizni yashang deydi. Masalan deydi, mashina boshqarib ketayotgan odam ayni paytda telefonga kelgan bir suratni diqqat bilan tomosha qila oladimi deydi. Razm solib, ipidan ignasigacha. Yo'q deydi. Chunki ikki otga bir vaqtni o'zida nima qilib bo'lmaydi deydi, minib bo'lmaydi. Bir ishlarni bajara olamiz. Ammo hamma narsani bir vaqtning o'zida bajara olmaymiz. Chunki ikkita ko'zimiz, ikkita qo'limiz, ikkita oyog'imiz bor, bitta boshimiz bor, bitta jismimiz bor. Shunday ekan, hozirlingizga, ayni zamoningizga o'zingizni atang. Bor kuch g'ayratingizni yashayotgan daqiqalaringizga, bajarayotgan ishlaringizga qarating, sarflang. Ya'ni imkoni yo'q narsalar haqida bosh qotirib, bor imkoniyatingizni nima qilmang deydi, qo'ldan boy bermang. Imkonlaringizdan, bor sharoitdan boricha, bor kuchingiz bilan foydalaning. Imkonlarni boridan boricha, sharoitni boridan boricha, lekin kuchni hammasini sarflab foydalaning. Hech narsa qolib ketmas. Har narsa tasavvur bilan boshlanadi. To'rtinchisi, tasavvuringiz sizga kuch beradi deydi. Tasavvuringiz sizga, ya'ni bizga kuch beradi. Bu qo'ygan maqsadlarimizning natijasini oldindan ko'rishga bo'lgan g'ayratimizdir. Ko'ra olishdir balki. Tasavvur kuchi bilimdan ham kuchliroqdir, muhimroqdir. Einstein shunday dedi. Zakovatning asosiy ko'rinishi tasavvurdadir. Bilimda emas. Tasavvur kuchingizga ishoning. Tasavvur qila oling. Bu 4-chisi. Endi 5-chisi, biz nimadan qo'rqamiz? Xatolardan qo'rqamiz. Lekin Einstein aytadi, xato qiling deydi. Hech qachon xato qilmagan inson hech narsa qilmagan insondir deydi. Shunday ekan, xato qilishdan, yangi tajribalar orttirishdan, yangi xulosalarga kelishdan charchamasligimiz kerak. Endi xato qilsa o'zimiz borib xatolarni ichiga otmaymiz, lekin inson bir harakat qilar ekan, o'zi uchun notanish bo'lgan bir yo'lda yurar ekan, xato qiladi. Agar hayot kitobini to'g'ri o'qiy olsangiz, xatolaringiz siz uchun qanchalik foydali bo'lganini anglab yetishingiz mumkin. Masalan, orqaga qaraymiz va biz qilgan xatolar kelajakda bizning hayotimizga qanday ta'sir qilganini o'zimiz uchun tahlil va taftish qilishimiz mumkin. Bu boyagi yuqoridagi nima 6-chisi, lahzada yashang deydi. Ya'ni bugunni yashang, boya ham shunga o'xshagan bir qism bor edi. Men kelajak haqida aslo o'ylamayman deydi Einstein aytadi. Chunki baribir kelajak kelajakdir u. Kelajakdir.
kelishi aniq bo'lgan, lekin o'zi mavhum bo'lgan. Kelajak haqida qayg'urishning eng to'g'ri yo'li haqida aytadi. Ayni yashayotgan kuningizni dedi, to'g'ri yashashingizdir dedi. Kelajak haqida biz nima qilamiz? Bosh qotirib bugun xato qilishimiz mumkin. Einstein aytadi, kelajak haqida deydi, tashvishlanib bugun xato qilar ekansiz dedi. Qanday qilib dedi, ertaga kuningiz to'g'ri bo'lishi mumkin, ya'ni kelajagingiz to'g'ri bo'lishi mumkin. Kechagi kun ham, ertangi kun ham sizning ixtiyoringizda emas dedi, ya'ni o'tmish va kelajak. O'tmish uchun ham, kelajak uchun ham hech narsa qila olmaymiz dedi. Eng muhim on shu lahzadir. Dam bu damdir dedik-ku bizlar. Endi 7-siga kelamiz. 7-si qadriyatlar haqida. Qadrlilik haqida. Insonni muvaffaqiyatli bo'lishidan ham ko'ra qadrli bo'lishi muhimroqdir. Mana shunga intiling dedi. Einstein aytadi. Agar qadringizni va qilayotgan ishingiz, qilgan orzuingiz, oldingizga qo'ygan niyatlaringiz, maqsadlaringizni qadrlasangiz dedi. Muvaffaqiyat o'z-o'zidan keladi dedi. Masalan, o'zini seva olmagan odamni boshqalar seva olmaydi. Inson eng avvalo o'ziga bo'lgan munosabatlarini to'g'rilab, o'ziga bo'lgan nimasini o'rniga qo'ysagina keyin u boshqalar tomonidan sevilishi mumkin. O'zini sevmagan odam boshqalarni seva olmaydi. O'zini sevmagan odamni ham boshqalar sevmaydi. Men insoniy sevgi haqida gapiryapman. Bitta ishni qilar ekansiz deydi, endi 8 turli natijalar kutmang deydi. Ya'ni telbalik shuki, har kuni bir xil ish qilib boshqa-boshqa natijalar kutish telbalikdir deydi. Har kun bir xil shaklda yashab, bir xil yumush bajarib, turli natijalarga erishish, turli manzillarga yetib borish mumkin emas deydi. Agar hayotingizda nimalarnidir o'zgartirmoqchi bo'lsangiz, o'zingizni, o'z munosabatlaringizni o'zgartirishingiz kerak bo'ladi deydi. Shunaqa 9-si bilim tajriba orqali qozoniladi deydi. Bilim tajriba orqali qozoniladi. Bilim ma'lumotlardangina iborat degani emas. Bu haqida bilim degan bir ko'rsatuv, bilim haqida bilganlarim degan bir ko'rsatuv o'qiganmiz, uni ko'rishingizni tavsiya qilgan bo'lardim. Ya'ni bilim bu ma'lumotlardan iborat degan emas. Bilimga tajribalar orqali ega bo'lasiz. Biror mavzuda bahslasha olishingiz mumkin, biror mavzuda bahslashishingiz mumkin. Ammo uni hayotingizning qaysidir jabhasida yashab ko'rsangiz, tajriba qilib ko'rsangiz, amalga oshirib ko'rsangiz, bu borada sekin-sekin bilimga ega bo'lasiz. Va 10-si shartlarni o'rganing va yanada yaxshiroq o'ynang deydi. O'yin shartlarini mukammal darajada o'rganib olishga majbursiz bir o'yinga, ya'ni bu hayot o'yinida o'ynarkansiz, yasharkansiz, yurarkansiz, bu yo'lni shartlarini, bu o'yinni shartlarini yaxshiroq bilishga majbursiz. Shundagina hammadan ko'ra yaxshiroq o'ynay olasiz. Kecha bir film ko'rdim. Filmda och bo'rilar tashlansa ulardan qutulish qanday bo'ladi deganda javob oddiy bo'ldi. Sen ulardan ham ochroq ekaningni his qilsang yutasan. Bajarishimiz kerak bo'lgan ikkita narsa bor. Birinchisi o'yin shartlarini o'rganish. İşte bo'lsin, hayotda bo'lsin, haqiqiy bir o'yinda bo'lsin, bu shartlarni o'rganish. Ikkinchisi
hammadan yaxshi o'ynashni istash. Va yoki kechagi film ta'biri bilan aytganda, hamma bo'ridan ochroq ekanligingizni, manzilga hammadan ko'proq borishni istashingizni his qilishingiz kerak va amalga oshirish kerak. Mana shu ikki shartni bajarar ekansiz, bajarar ekanmiz, muvaffaqiyat hech qachon bizni tark etmaydi. Bu nima degani? Hammadan ko'ra bu yutuqqa, bu muvaffaqiyatga erishishga men haqliroqman deyish to'g'ri bo'ladimi? Menimcha bu unchalik to'g'ri bo'lmaydi. Lekin men istayapman shu muvaffaqiyatga hammadan ko'proq erishishni istayapman deyilsa, unda biz haqli bo'lamiz. Bu muvaffaqiyat nima? Bu bizni orzularimizga erishish istagi, dinimizda mustahkam bo'lish istagi, ya'ni inson degan bir nomni ko'tarib yurishga har tomonlama loyiq bo'ladigan ishlarga bo'lgan intilishlarimizda bu bizni ham istaklarimiz, erishsak muvaffaqiyatlarimiz mana shular bo'lishi kerak deb o'ylaymiz. Siz ham albatta bugungi Einstein tavsiyalaridan kelib chiqib tayyorlaganimiz bu suhbatdan o'ziga yarasha xulosalar, o'zingizga yarasha xulosalar chiqarasiz va kerakli joylarini hayotingizga nima qilasiz endi tatbiq qilasiz. Avval boshida aytganimiz fikrni yana bir bor takrorlaymiz. Hissiyotga berilganlar uchun, hissiyotlarga berilib yashaydiganlar uchun bu hayot bir tragediyadir. Tafakkur qilib, fikr qilib yashaydiganlar uchun bir komediyadir. Assalomu alaykum. Ba'zi odamlar sizni yaxshi deydi, taqvodor deydi. Yana bir odamlar bor sizni fosiq deydi. Ya'ni unisi bunday deydi, bunisi bunday deydi. Bularda hammasi haqiqat mı? Haqiqat shuki, siz o'zingizni hammadan ko'ra albatta yaxshiroq bilasiz. To'g'rimi? Ya'ni bizdan boshqa hech kim bilmaydigan bir sir bor. Bu qanday sir? Bu Robbimiz bilan bo'lgan bizni aloqamiz, bizni sirimiz. Gohida xushomad go'ylar ko'p xushomad qilsa, ularga aldanib qolamiz. Bizni aldab qo'ymaslik kerak. Yoki bir malomat qiladiganlar ko'payib ketsa, ularni malomatidan botqoqqa botgandek bo'lamiz. U bizga zarar bera olmaslik kerak. Chunki haqiqat nima? Haqiqat shuki, inson o'ziga o'zi shohiddir. Ya'ni o'zini kim ekanligini, qanday ekanligini boshqa hammadan ko'ra yaxshiroq biladigan o'zidir. Men sizni qanchalik sizga yaqin bo'lsam ham, baribir oxirigacha anglab yeta olmayman. Endi ikkinchi tarafi toat, ibodat va gunohlar orasida yashayotgan odamlar bor. Buni eng xavfli tomonini bilasizmi? Buni eng xavfli tomoni biz u ikkalasidan qaysi birini qilayotgan paytimiz o'lishimizni bilmaymiz. Ibodat qilayotganimizda olamdan o'tamizmi, gunoh qilayotganda olamdan o'tamizmi? Biz buni bilmaymiz. Biz toat ibodat qilar ekanmiz, bu ibodatlarni bo'ynimizdan soqit qilish uchun qilmasligimiz kerak. Balki ixlos bilan, xushu bilan qilishimiz kerak. Nafl ibodatlarni Allohga yaqin bo'lish uchun qilishimiz kerak.
Allohga bir iltifot qilgandek, bir yaxshilik qilgandek emas. Chunki Allohning bu bizni toat ibodatlarimizga hech muhtojligi yo'q. Ya'ni bunaqa narsalardan Alloh behojatdir. Biz bizga odamlarni yaxshi gapirishiga, iltifot qilishiga, boshqasiga biz ojiz odamlarga ehtiyojimiz bor unday narsalarga. Biz g'amimiz inson sevgisini, odamlarni bizni yaxshi ko'rishini ehtiyot bo'lishimiz kerak, unga aldanib qolmaslikka harakat qilishimiz kerak. Nega? Chunki odamlarning qalbi o'zgaruvchandir. Ular bizni bugun yaxshi ko'radi, ertaga yomon ko'radi. Yaxshi ko'rishni ham ochiq aytadi, yomon ko'rishni ham ochiq aytadi. Bugun sizni maqtab ko'kka ko'tarayotganlar, ertaga sizni haqorat qilib yerga tiqib bachag'izni chiqarib qo'yadi. Nima qilasiz shunda? Boshingizni qaysi devorga urasiz? Albatta devor qidirasiz bunday payt. Siz uchun bu muhim bo'lsa, muhim bo'lmasa-chi? Odamlarga yoqish emas, Allohga yoqish uchun harakat qilish kerak. Uni muhabbatini qozonishga intilish kerak. Agar Alloh bizni sevadigan bo'lsa, insonlarni ham sevdirib qo'yaveradi. Allohga juda oson. Agar Alloh bizni yomon ko'radigan bo'lsa, qancha insonlarni ko'ngliga kirishga urinmaylik, nafratlantirib qo'yaveradi bizni. Keyin yana bir narsa harom haromligicha qolaveradi har doim. Hamma bir haromni o'ziga halol qilib olib uni qilayotgan bo'lsa, ko'pchilik qilayotgani uchun halol bo'lib qolmaydi u. Yomonlik har doim yomonlikdir. Uni hamma qilayotgan bo'lsa ham, yaxshilik baribir yaxshilikdir, uni hech kim qilmayotgan bo'lsa. Prinsiplarimizdan voz kechmasligimiz kerak. Qadriyatlarimizdan. Boshqalarga e'tibor bermaslik kerak. Boshqalar biz bilan qo'shilib hisobga tortilmaydi. Biz o'zimiz yolg'iz hisobga tortilamiz. Shunday ekan, istaganimcha yashayman, bu hayot meniki, unaqa deya olmaymiz. Buyurilganidek yashaymiz, buyurilganidek. Qanday buyurgan bo'lsa, bu 18 ming olamni yaratgan zot shunday yashaymiz, bo'yin sunamiz. Kimmiz biz qarshi chiqadi? O'zimiz uchun bir yashirin yaxshilik qilib qo'yishimiz kerak. Uni Allohdan boshqa hech kim bilmasligi kerak. Chunki yashirin qilingan gunohlar bekitib qilamiz gunohlarni. O'sha gunohlar qanday halokatga yetaklasa, endi yashirin qilingan yaxshiliklar ham najotga olib boradi. Nega bu hashamatli hayot menda yo'q deb yana boshimizni urganib devorlar qidiramiz. Unutmasligimiz kerak bo'lgani shu. Tarixning eng buyuk ishlari oddiy bir daraxtlarda ostida bo'lib o'tmadimi? Sahobalar bayat qilgan joylar, qasrlar emasmi? Oddiy bir daraxtlarning tagida. Endi olimlardan biri shunday degan ekan. Men bitta hojatimni so'rab Allohga iltijo qilaman. So'raganimni bersa bir karra xursand bo'laman. Endi agar so'raganimni bermasa 10 karra xursand bo'laman. Bersa 1 karra xursand bo'laman. Bermasa
10 kere xursand bo'laman. Nega? Çünkü birincisi mening tanlovim. So'rash, istash bu mening tanlovim. İkincisi bo'lsa, bu g'ayblarni biluvchi, o'sha bütün 18 ming olamni yaratgan Allah'ın ixtiyoridir. Men tanlab so'radim, Allah bermaslikni ixtiyor qildi. Bu meni nega xafa qilish kerak, xursand qilmasdan? Bandalarni Parvardigoriga bo'lgan ishonch naqadar go'zal. Allah biladi, sizlar bilmaysizlar. Esladik mi? Bu har qanday nimalarni, shubhalarni artuvchi bir javobdir. Alloh biladi, sizlar bilmaysizlar. Alloh biladi, biz bilmaymiz. Alloh biladi, men bilmayman. Nima uchun bu ish kelib meni boshimga tushdi? Nega? Qaysi gunohim uchun? Nega? Nima uchun? Javob oddiy, chunki Alloh biladi. Biz bilmaymiz. Nega tushganini Alloh biladi. Bunu kabul qilish qiyin mı? Bazı insanların sizning hayotingizdan chiqishi veyoki unga kirib kelishi Allohni yaratgan egamizni sizga bo'lgan, bizga bo'lgan bir marhamatidir. Ahvoq chekmasligimiz kerak. Nega? Nega unaqa? Yo'q. Oradan kichik vaqt o'tgandan keyin, biroz vaqt o'tgandan keyin bilinadi nega bo'lgan. Yillar juda ko'p narsani o'zgartiradi. Ko'p anglamagan narsalarimiz anglatadi. Kazo-kazo ustozlar tushuntira olmagan narsalarni vaqt tushuntiradi. Bu yillar hatto tog'larni, relflarni ham o'zgartirib yuboradi-yu, shakllarni ham o'zgartirib yuboradi-yu. Shunday bizga ham tushuntiradi. İnsan şahsiyatini ham o'zgartirib yuboradi-yu. Vaqt har narsani o'zgartiradi. Har narsani o'rniga qo'yadi. Loyiqi loyiq joyiga tushadi. Bir qolipga mos bo'lsangiz, siz boshqa bir qolipga tusha olmaysiz. Vaqt sizni ana shu qolipga olib kelib soladi. Agar boshimizga tushgan ofat, kulfatlar tufayli ajrga, savobga g'arq bo'lishimizni bilsaydik, buni his qilsaydik, bu kulfatlar boshimizdan farog' bo'lishini orzu qilmay qo'yardi inson. Ya'ni Alloh taolo bizga bir narsani berish uchungina boshqa bir narsani bizdan oladi. Qadarni biz mana shu so'zlarimiz bilan kutib olaylik. Qadarni boshimizga keladigan og'riqlarni, taqdirimiz bizga olib keladigan narsalarni shu so'zlar bilan alhamdulillah Allohga shukrlar bo'lsin deb kutib olishimiz kerak. Turklar aytadi, qadar deydi. Qadar bor, taqdir, qadar deydi turklar. Bu balo. Balolar deyam shunday. Salaflar bir-birlariga mana shu vasiyatlarni qilishar ekan. Birinchisi kim Alloh bilan orasini isloh qilsa, Alloh u bilan insonlarning orasini isloh qilib qo'yadi. Birinchisi. Ikkinchisi kim ichki yashirin dunyosini tuzatsa, boshqalar ko'rmaydigan, o'zi ko'radigan yashirin dunyosini tuzatsa, Alloh uning tashqi dunyosini tuzatib qo'yadi. Bu ikkinchisi. Uchinchisi. Kim oxiratning g'amini yesa,
Allah Ta'ala onun dünya ve ahiret işlerine kifaya bo'ladi. Eng katta hasrat yutqizish bilasizmi? U shuki jannatning kengligi osmonlar u yerchalik bo'lsa-da, ya'ni biz uni bilmaymiz qanchaligini. U yerda sizga ozgina joy topilmasa, bundan katta yutqizish bo'ladimi? Shuning uchun bu hayotimizni g'animat bilishimiz kerak. Nega g'animat bilishimiz kerak? Shuning uchunki u bizga oxiratga olib boriladigan biz uchun bir dasturxondir. Bu dasturxonga nima qo'ysak, o'shanga qarab bo'ladi. Alloh hammamizni mag'firat qilsin. Alloh hammamizning gunohlarimizni kechirsin. O'z o'rinda bu hikmatlarni, bu nasihatlarni bizgacha yetib kelishida jonbozlik ko'rsatgan kimki bo'lsa, Alloh ulardan rozi bo'lsin hammalaridan. Bizga bularni yetkazganlardan Alloh rozi bo'lsin.